urush bo'lib qolsa, qaysi davlatga qochgan bo'lardingiz? Xudo ko'rsatmasin, O'zbekistonda urush bo'lib qolsa tog'a, qaysi davlatga qochgani yaxshi? Davlatni himoya qilgani yaxshi. Qochgan emas. Yaxshimiz. O'zbekistonda urush bo'lib qolsa, qaysi davlatga qochgan yaxshiroq deb o'ylaysiz? Hindistonga. Hindistonga qochgan yaxshiroq. Agar O'zbekistonda urush bo'lib qolsa, qaysi davlatga qochgan yaxshiroq deb o'ylaysiz? Amerika. O'zbekistonda urush bo'lib qolsa, qaysi davlatga qochgan yaxshiroq? Rossiyaga qochasiz? O'zbekistonda agar Xudo ko'rsatmasin urush bo'lib qolsa, qaysi davlatga qochgani yaxshi qo'la? Qochmaymiz, o'zimizni davlatimiz yaxshi. Himoya qilamiz. Himoya qilamiz. Himoya qilamiz o'zimizni davlatimizga. Yaxshimisiz? Agar O'zbekistonda Xudo ko'rsatmasin urush bo'lib qolsa, qaysi davlatga qochgan bo'lardingiz? O'zbekistonda urush bo'lib qolsa. Endi biz O'zbekistonda tug'ildik, endi qonun turibdi. Biz shu yerda turaveramiz. Oxirigacha. Oxirigacha vatanimiz uchun. Yashang.